Assalomu alaykum, Amrabat avtosavdo obunachilari. 2025-yil 1-aprel kuni xudo xolasa Damas izlab yurgan do'stlarimiz uchun 2023-yilda ishlab chiqarilgan Damas kelib turibdi. Egalardan mashinamizda gap bo'lishi mumkin emas. 100% radnoy 2023. Oq svetda metan gazlari bor. Damas olib Beyanında dehqonchilik etaman deb yurgan do'stlaringizga yuborib qo'yishni unutmaysiz, hurmatli obunachilar. Mashinada 100 so'mlik rasxot yo'q. Mashina tayyor haydamaga. Kelasa, alasa minib haydab ketaverasizlar. Lilulom, chexol, polik hamma narsasi qo'yilgan. Rollarni ina ibara qo'llarni suyab kebedi payda bir o'radan mashina. Patologlari ishlangan. Mashina gap yo'q. Chexollari bor, hamma narsasi tayyor. Yurgan probegi 49 ming. Mashina egalaridan kelib turibdi, hurmatli obunachilar. Bu bankka chiqqan mashinami? Izini to'lab ketaya kelib turgan mashin. $1000 bilan olib ketaverasiz mashina. $1000 berasiz, 13 million so'm. Izini davom etib ketaverasiz. Oylik to'lovlari 2.800.000 so'mdan 5 yilga chiqib turibdi, hurmatli obunachilar. Tayyor mashin, izini to'lab haydab ketaverasiz. Rasxot yo'q boshqa umuman. Şunun içinde hammasi bo'lib olib ketaverasiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Videolarimiz yoqsa like bosishni esdan chiqarmang. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mashinalarimiz ko'p, Amrabat avtosavdoga kelaverasiz.